Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Uchg'ildirali velilarimiz tayyor, baquvvat, ishonchli qilib ishlangan. 100 kilodan 150 kilogacha yuk ortib, indamay minib ketsa bo'ladi. Motorol chaqirib, mashina chaqirib yurmaysizlar va o'zi minish uchun ham mana bunday kichikroq razmerda, faqat harakat uchun degan insonlar uchun mana bunday uchg'ildirali velilarni tayyorlaganmiz. Ixcham holatdagi, mana ikkovsi ixcham holatda. Faqat g'ildiraklari bittasi 20, bittasi 26 razmerda bo'ladi. Hamma yo'q baquvvat. Full deydimi, shunday komplektsiyada yulkalari hammasi amortizatorli bo'ladi. Mana bu kattaroq gavarakligini hisobiga bunga o'ta ham baquvvat yulka qo'ydik. Bo'ynilari, qomabachini hammasi. Bu uchg'ildirali veligimiz uzuni 1.20lik, eniga 95, 1 metrga borib qoladi. Mana shu taxta turgan joyini o'zi 70. Juda ham baquvvat qilib ishlangan. Kimga zarur bo'lsa, yuk toshigani, o'zi minish uchun juda ham qulay velosipedlarimiz. Kimga zarur bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Yengilliklari o'ta ham yengil.